2014 yıl dekabr ayında kızını yaxşı görürdüm. Oşa kızga endi pul topaman deb oila sharoiti ozgina og'ir bo'lganligi uchun do'stlarimdan qarz olaman dedim, bo'lmadi. Oxir-oqibat boshqa inson turmushga chiqib ketdi. Aslida bu odam 2 marta qamalib chiqqan bo'lib, bu 3-chi bora qamalishi. Ilk bora qoramol o'g'irlab uni qassobga pullagan va qamalib chiqqan. 2-chi marta esa bosqinchilik uchun qamalgan. Xo'p. Xo'p, tuxum? Yo'q. Yo'q. Yana oshiringlar, xo'p. Elnoz. Yaxshimisan? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Javob berging ham kelmaydi. Hozir erim chiqib qoladilar. Sizga nima kerak o'zi? Tuxum nech pul aka? 1700. 1700. Bundan bitta fleka berasiz. Xo'p, bir paytlari o'laman, sevaman, kuyaman deganding, unutib yubordingmi? O'sha sotayni puliga uchdingmi? Oradan 1 yil, 1.5 yil o'tdi, farzandli bo'ldi. Men sizga umuman va'da bermaganman. U paytlar yosh edim. Yaxshi pechenyem ekan. Yog'dan ham bitta bering, sevichka yog'idan. Shundanmi? Keyin oldimda qizim bor. Keting. Hozir hamma narsaga aqli yetadi. Ey bolangni aqli hech narsaga yetmaydi. Uni nima yana 3-chi marta qamalishga majbur qildi ekan? Yana pulmikan yoki boshqa bir sababi bormikan? Buni ushbu jinoyatni o'rganish davomida to'la-to'kis o'rganib, guvohi bo'lamiz. U turmushga chiqqan, uni olgan bola boy va davlat bola edi. Benzin zapravkasida otasi, akalari ishlardi. Sutdan ham bitta bering. Xo'p, xo'p. Nega meni kutmading? Nimaga yerga tegib ketding? Aytgandim-u senga kutgin deb. Kelingiz ishlaydimi o'zi sizni? Keting. Mani uyimdagilar qamalib chiqqan o'g'riga berishmasdi. Xullas quloq sol. Sen oldingda hech qanaqa va'da berib qo'ygan yoki tili qisiqlik joyim yo'q. Tushundingmi? Yo'limdan boshqa chiqmagin. Mahalla ko'y oldida, odamlar oldida gap so'zga qolishni xohlamayman. Erimni sevaman. Bolam bor axir. Baxtliman. Hal shunaqami? Tez ket bu yerdan. Erim chiqib qolsa yaxshilik bilan tugamaydi. Ajrashib ketishim mumkin. Ket dedim. Quloq sol. Ullatda, latta yering. Seni sevishimni bilib turib senga uylandi. Uni endi tinch qo'ymayman. Seni ham tinch qo'ymayman. Ikkalangdan ham o'chim olaman. Nimalar deyapsan? Ket. Yana uzgushonka bering. Xo'p. Men seni sevmaganman. Sevmaganman, sevmayman ham. Tushundingmi? Ket. Hayotimizni buzma. Tinch qo'y meni. Ana yerim chiqyapti. Men baribir seni sevaman. Elnoz. Ket dedim. Eşiğini açı var. Sen gapri yapma. Şimdi bunu turmuş kurup uylandı. İndaligi kamba kalsan, yok ki ben boyman degen de bir de mektepte okuyamız. Uzundan pas tabaka kurup, uzun yukarı kıl uylanıp, maşinesi de yakalı uyuttu, bir yakalı uyuttu. Eşiğini açı var. Ne be? Ben senge mertı görmedim. O'zing ochval kerak bo'lsa. Ey, 3-4 so'm pulingni beraman. Bahonada pulli bo'lib qolasan. Puling boshingda qolsin. Boyvachcha.
ahmak. Bir gün uyga oşup tüşüp uyga kirsam oşa ma yaxshi ko'rgan qiz endi bunga turmushga chiqqan. Bizni uyda nima qilyapsiz? Sekin, sekin. Siz kimsiz amaki? Men mehmonman. Uyda dadang yo'qman. Yo'q. Men boshqa kun kelaman, xo'p? Oyna oldi kelasanmi? Oynadan qarab turdim, o'zi qandaydir yurakka mozginna bo'lib, bolasiga rahmim keldi, chiqib ketdim. Insal g'urur begunoh shu bola dedim, chiqib ketdim. Shu kuni o'zi o'ldirish maqsadida kirgan edim. Voy qizim, hali ham uxlamadingmi? Charchamadingmisan? Uyqum kelmayapti. Oyi. Ho. Amaki ketdi. Qanaqa amaki? Katta amaki. Eshigimizni tagida turgan ekan. Hech kim yo'q-ku? Oya aldamayapman. Dadam so'radilar. Hayo qizim, uyqusiragandirsan. Endi yotib uxlaymiz. Hozir adinam kelib qolarlar, xo'p? Xo'p. Sevgi, muhabbat degan tushunchalarni o'z jinoyatiga asos deb bilayotgan bu mahbus aslida haqlimikan? Yoki shunchaki qilgan ishini shu bilan oqlamoqchimi? Bu bahonasi uning jinoyatini oqlarmikin? Bu odam o'zining o'ylab chiqqan haqiqatini deb bir ayolning nomiga dog' tushirayotgandir ehtimol. Qilyapsan mani uyim atrofida? Nima? Gaping bormi menda? Senga savol berdim. Nima qilyapsan mani ko'chamda? Nima, ko'chani sotib olganmisan? Ha, sotib olganman. Xohlasam,
Şu köçende yuraman. Haklısın başkası da. Ya baylandırman. Nima qilib aylanib yursaman darvozam atrofida, ha? Seni darvozaning oldida nima qilaman? Şu atrofda işim bor edi. Menga qara, Abror. Men seni juda yaxshi bilaman. Uyum atrofida daydikka o'xshab o'ralashma. Bilaman, bir paytlar xotinimga oshiq bo'lganingni. Ammo u meni tanladi. Sen uni teng emassan. Sen bitta itsan. U senga umuman qayrilib ham qaramaydi. Tushundingmi? Yalangoyoq. O'chir ovozingni. Bo'lmasa o'zimga javob bera olmay qolaman. Boy bo'lsang o'zingga. Mana bu pichoqni oldida ikkalamiz ham tengmiz. Tushundingmi? Nima? Pichoq bilan qo'rqitaman deb o'ylayapsanmi? Erkak bo'lsang, uyimni, xotinimni atrofida o'ralashib yurma. Nima gaping bo'lsa, mana menga aytgin. Tushundingmi? Bu erkakning ishi emas. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Mayli. Ketsam ketaveraman. Ammo bitta narsani unutma. Meni ustimdan kulishni yig'ishtir. Meni tushunmaydi deb o'ylaysanmi? Meni ismim Abror. Hamma narsani tushunaman. Bor, yo'qol dedim. Ko'zimga ko'rinma. Yo'qol. Sen bilan hali gaplashamiz. Ablah. Jinnisan. Yana oradan bir hafta o'tib, bozor ichida ko'rdim, bozor qilib yurishgan ekan. Nimalar olishimiz kerak o'zi? Mana yong'oq olamiz. Aha, shundan ham olamiz, ha? Bo'pti. Keling aka, assalomu alaykum. Pista, bodom, yong'oqlar bor. Yong'oqingiz nech bo'l? Yeb ko'rsa bo'ladimi? 40 bisim aka, kelishtirib beraman. Ha, bo'pti, tortib beravering 2 kilo. Ha, olavering aka, dehqon o'zidan ham 2 kilo bering. 35 ming qilib beraman. Yaxshi. Oling, oling. Bundan ham soling. Bunisini ham ko'ring. Mana, mana bunisini ko'ring, bunisi shirin. Ana. Pista kerak emas, aka. Ha, yo'q, yo'q. Bodomchi. Bo'ldi, ketdik, meva olamiz. Qabuling aka. Mazalimi? Ha, juda shirin aka, mana mazasini ko'ring. Mana beringchi. Ha, qimmat, u qimmat. Salgina kelishtiring. Ha, o'zimiz bu narxga olmaymiz, juda past aytyapsiz. Mevalarni qaysi biridan olamiz? Shunda ham tekkanim yo'q. Yana shu bir bola sabab chiqib qoldi. Uni ham olishimiz kerak, o'zing ko'nmading. Bu ishni o'rganib chiqarkanmiz, yana savol paydo bo'ladi. Bu adovat avvaldan sinfdoshlar orasida tug'ilishi mumkin-ku. Aslida muhabbat emas, boshqa narsa sabab bo'lgan bo'lish ham ehtimoldan xoli emas. Nima bo'lganda ham, bularning bari foniy dunyoning mayda-chuyda ikir-chikirlari bir jinoyatni sodir etishga arzimaydi. Sen nima deganing? Mana shu olmani ham shunaqa pulga sotasanmi? Voy, bu nima deganingiz? Bormi, ha? Menga qara, mana buni bolalarimga yediraman. Tushunyapsanmi? Voy, nimaga baqirasiz? Xohlasangiz oling, bo'lmasa boshqa joydan oling, boring. Kim bor sendan tashqari? Hech kim yo'q, men o'zimman. Boring, yo'lingizdan qolmang. Qo'ysang-chi, kim bor dedim sendan tashqari? Bir narsani bilib qo'y. Men bu narsani qancha turishini, qayerdan olib kelishingni o'zim yaxshi bilaman. Mayli, xohlasangiz oling, bo'lmasa yo'q, biz ham sovuqda turibmiz-ku. Boring, yo'lingizdan qolmang. Menga aqllilik qilma. Shunaqa ham qo'pol bo'ladi. Olib ketay. Biz ham tirikchilik uchun turibmiz shu yerda. Qo'ysang-chi, ustiga 10 barobar qo'yib tashlayapsan-ku. Singlim. Ichamda. Olmaysiz nech pul? 20 mingdan aka. 25 mingdan beraman. 3 kilo soling. Kividan ham soling. Keyin kelib bozordan narsa olib turgan paytim yonimga kelib turib bu 10 mingga olaman degan narsani narxini tortishga o'tirmang. Deb pildorlik qilib ko'rsatib o'zini 20 ming so'mdan ham olaveramiz deb meva-chevalarni olib turdi. Endi bu 20 ming so'mdan olayotganini ko'rgan odam bizga uchun 10 ming so'mdan bermayapti. Qayoqdagi odamlar bilan talashib nima qilasiz? Soling. Xo'p aka, xo'p. Asllar ham sovuqda turibsizlar. Ha, bola chaqa boqish kerak. To'g'rimi? Bir so'mni 2 so'm qilaman deb yuribsizlar. Kelib-kelib shularga asabingizni buzasizmi? Qayerdagi qalang'i qasang'ilar bilan tortishib nima qilasiz? Banan nech pul? 2 kilo bering. Xo'p aka. Bunaqalarga asabingizni buzmang.
asabiz o'zingizga kerak hali. Har kim o'zini qarichi bilan o'lchaydi. Soling. Xo'p, xo'p. Yigidan soldingizmi? Yaxshi, ortig'i bilan beraman. Yaxshi, sizniki tushunadigan xaridor. Eplagan oladi-da, ha? Puli bo'lmagandan keyin tortishadi-da, gadoy. Soling seni. Soling. Soling. Kiyvidan ham soling. Xo'p, solyapman, solyapman. Nokiz nech pul? 30 ming. Bu insonni bir sama lubesi degan narsa bor, shunga g'ururga yomon tegib ketdi. Bu man sirashlik. O'shanda qas olish uchun kuzat yurdim. Bugun oilaviy mazza qilib dam olamiz, xo'pmi? Sote. Janursan. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Nima qilyapsiz? Sekroq yursiz-chi? Mashinada bola bor-ku. O'char ovozingni. Vahima qilma, nima bo'ldi? Tushuntirproq gapiring. Dard bo'ldi, balo bo'ldi. Baqirmasangiz-chi, bola qo'rqib ketadi hozir. Qaraman. Bahodir aka, tushuntirproq gapiring, nima bo'ldi? Keyin ish qilib shu ko'rishgan vaqtimizda birga-bir ko'rishib qolada olmasam, men baribir shundan qasdimni olaman. Va o'sha vaqtida menda mablag' yo'q, o'sha qizni ola olmadim. Mayli turmush qurib, tinch bo'lib, hech qanday biraliga ataylab jihga tegmaydigan ish qilib yurganda men bundan hech narsa qilmas edim. Bahodir aka, men sizga tushunmayapman. Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi? Tinchlik emas. Tinchlik emas. Xo'p, bola bor-ku, qo'rqadi, tushuntiribroq gapiring. Menga qara. Men bitta narsani tushunmayapman. Ana u it nega biz ikkalamiz atrofimizda o'ralashib yuribdi? Ayniqsa san atrofingda. Voy. Bu nima deganingiz? Men qayerdan bilaman? Ko'zimga yaxshilab qara. U ahmoq qamarib chiqqan bitta alkash bo'lsa u. Shunchaki sinfdoshim xolos. Bu menga yoqmayapti. Qara lekin, agar meni uyatga qo'ysang, u dunyoyu bu dunyo seni tinch qo'ymayman. Voy, bu nima deganingiz? Siz menga ishonmayapsizmi? Men sizning xotiningiz bo'lsam, uyalmasdan hali shu gaplarni menga aytyapsizmi? Men faqat sizni sevganman. Farzandimiz bor axir. Uyalmaysizmi shunaqa gaplarni gapirishga? Kech bo'lmasa shu qizimizni hurmati yo'qmi? Dada. O, qizim. Haligi bozordagi amaki bor-ku. Qaysi? Hozir siz bozorda gaplashib turgandingiz-ku. Xo'sh. O'sha amaki bizni uyimizga kelgandi. Men uni ko'rgandim. U sizni so'ragandi. Qizim, nima deyapsan? Qachon keldi? Sizga aytgandim qo'yi, o'sha. Ablah. Ablah. Tash mashinada. Nima qilyapsiz, dadasi? Bola nima deyapti? Ha? Bola nima deyapti? Mana xabarim yo'q, dadasi. U maras hali uyimgacha keldimi? Bola yolg'on gapirmaydi. Ortimdan turib hali uchrashmay yursanmi? Ha? Bu nima degani? Hali olish yursanmi? Men unaqa ayol emasman. Men siz ayolingizman. Xudo haqqi, men sizga xiyonat qilganim yo'q. Sen xudoni o'rtaga solmagin. Tushundingmi? Qasam ichmagin. Agar tasdiqlansa, men seni o'ldiraman. Dadasi, ishoning. Men hech narsadan xabarim yo'q edi. Menga ham qizingiz bir kun aytgandi shunaqa deb. Yosh bolalik qilyapti deb ishonmagandim. Ammo mana xabarim yo'q. Shunaqa qilgan bo'lsa, mana xudo ursin. Ko'zim ko'r bo'lsin. Qizim, o'sha kuni amaki oying bilan gaplashdimi?
Nima qildi o'sha amaki? Oyim uni ko'rmadi. U amaki bekinib turgandi. Ha, bekinib turganmidi? U amaki sizni so'radi. Keyinchi? Keyin nima qildi? Keyin qochib ketdi. Ha, qochib ketdimi? Oyimga aytdim, ishonmadilar. A, yo'g'e. Tushunarli. Rost dedasi. Menga aytgandi, lekin men e'tibor qilmagandim. Bolalar chi to'qiyapti deb o'ylagandim. Dadasi balki o'g'irlikka kelgan bo'lsa-chi? Oldin ham qamalgan-ku. Qo'rqib ketyapman. Otar mashinaga. Inson har bir soniya va daqiqalardan o'ziga xulosa chiqarib, to'g'ri yashash yo'llarini tanlashi kerak. Bu yerda maqtanchoqlik va hasadgo'ylik go'yo bir-biri bilan kurashayotgandek. Xuddi yosh bolalarning bog'chada o'yinchoq talashishi, bir-biriga maqtanishi xafa bo'lishini eslatadi. Nahotki inson katta bo'lib ham bog'cha bolasidek fikrlasa. Bular ham ulg'ayib to'g'ri xulosa chiqarish vaqtini o'tkazib yuborgan yo'lovchilarga o'xshashadi. Bu narsa bora-bora kuchayib boraverdi. Keyin bir kun bannisaga o'sha qizning onasi kasal edi. Uyindunga turmushga chiqib ketgan, onasini ko'rgani bo'ldi. Onasini ko'rgan borgani shu bannisaga borgani ko'rib chiqib gaplashmoqchi edim. Orqadan yana shu o'zining turmush o'rtog'i kelib qoldi. Onasini oldida qizini shunaqa so'kayapti. Samanga bir og'iz aytib kelsang bo'ladi-ku, endi u onam kasal desa. Sen onang vaqtida kasal bo'lganda men o'zim oyoqqa turg'izganman buni. Endi sen shu gapni gapiryapsan, bir og'iz gapirmay ketding. Shunda yonimda pichoq bor edi. Tegmadim, mayli dedim, biz bu yerda to'g'ri kelmaydi. Ana shunaqa bo'lish kerak. Ya vaza. O'zi sen noto'g'ri ish qilgansan. Noto'g'ri ish qilganman. Zo'r zo'r bo'lasan-da. Orqasidan 7-8 oy kuzatib yurdim. Bir kun pivoxonada turgan vaqtimda bu mashinada kelib tushdi mashinadan. Pivo olib ichib, biz bu tomonga qarab turdi, bu tomonga qarab. Hayotda puli bor odam gapiradi. Puli bor odam puling yo'q bo'lsa taqdirga tan beradi. Bu hayotning o'zi bir katta qumor. Kimgidir yutadi, kimdir yutqizadi. Shuning uchun chidaganga chiqarilgan bu deb uje hali qichiq gaplarni boshladi. Pivo bilan ishda qurib ber. O'shildan to'g'ri, lekin lekin sani pulingni ko'pligi to'g'ri aytyapsan. To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri aytyapsan. Hamma narsa. Hamma narsa pulga bog'liq. To'g'ri. Yo'ni? Do'stim Akbar, bugun qana qildik? Mazza qilib o'tirdik. Rahmat. Oxirgacha shunaqa o'tiramiz. Do'stim. Xullas, bugun hammaga men to'layman. Qadamuncha, namuncha qadam to'yib ketding. Tishimni kamyatingiz o'rta. Puling ko'p bo'lsa, doim kayfiyatingiz zo'r bo'ladi. Qachon kayfiyatim bo'lmagan? Bu hayot, bilsang, zo'rniki, puldor odamniki. Erkak kishi yaxshi pul topish kerak. Ana o'shanda hamma narsa bo'ladi. Zo'r mashina ham, uyi dahshati ham. Eng zo'r qizam seniki bo'ladi. Hayotdagi ifloslarga o'xshab, birovni pulini,
molini o'g'irlash kerak emas. O'g'irlagandan ko'ra o'lgani yaxshi emasmi? Ha? Men senga do'stim borligidan faxrlanaman. Omadingni bersin. O'rtoq, mazza qilib yeb, ichib o'tir. Men ketishim kerak. Nima ketasan? O'tirib yeb, ichib. Hozir men senga pul beraman. Bugungi dasturxon meni nomimda. Hey! Bugun meni nomimdan hammaga ziyofat berasan. Ko'chadan kim kelishdan qat'iy nazar. U qalang'i qasang'imi, qamalganmi, qamalmaganmi, o'g'rimi, to'g'rimi, havasiga, hammasiga. Tushundingmi? Shu kabi jinoyat ishlarini o'rganib chiqarkansan, attang va yana attang deysan kishi. Arzimas sabablar qanday oqibatlarga olib kelishi hattoki xayolimizga ham kelmaydi. Afsus va nadomatlar esa hech bir narsani tuzata olmaydi. Oylab, yillab yig'ilib, to'planib kelgan g'azab va adovat o'zidan chuqur o'chmas yomon iz qoldirsa, bu inson hayotini to'liq barbod etadi. Men ketdim. Ha, bo'pti, men biroz o'tirib, keyin boraman. Meni nomimdan mazza qilgan. Var, ketsa ketaman. Ket. Ketaman. Var. Yaxshi qol. Bugun meni nomimdan mazza qilgan. Bo'pti. Ay! Aytganim laq ekan. Bo'pti. Şimdi orqa tomonidan keldim, yengimda pichoq bor edi, uje chidash anoz qolmadi. Bo'yiniga bir marta tiqdim. Tiqqanimda u baqirib so'kishni boshladi. Ikkinchi marta yana bir marta tiqdim. Bo'yiniga 3 marta, qorniga 1 marta tiqqanda yiqildi. O'lgani yo'q edi, shunday ham aytdim. Mayliga men baribir jazo olaman-u, lekin sen hayotda qilgan ishing to'g'ri qilding. O'rtamizda mana o'sha 8 yil birga o'qigan qiz edi, shuni olaman degan edim. Sinfdosh bolalar biladi hammasi. Bunga puldorlik qilding, olib ketding. Ikkinchi marta sizda dedim, bannisaga borganda meni ko'rib ham ataylar buni so'kishni boshlading. Osha boyvacha Bahodir boy. Ha? Qani endi? Man ustimdan kulishlaring, san? Qani? Osha bepisand gaplaring. Qani yerga urishlaring? Mana 8 yil. 8 yil sevgan qizimni tortib olding.
Boyligingni rukat qilding. Ming la'nat senga. Mana endi. Sana. O'sha pullaring qutqarsin. Sen bilan jahannamda ko'rishguncha. O'sha yerda o'zgin rahmim keldi, mashina siga solib 500 metrcha yurdim, lekin mashinani ichiga tashab tushib ketdim. Chunki bu bannisaga borsa ham davolansa yana ikkinchi marta bar bu narsa qaytariladi-ku deb mashinasini qoldirib ketib oldim. Biz o'rganayotgan bu jinoyat ishi aslida bir tomonning, ya'ni jinoyatchining haqiqatlaridir. Ikkinchi tomondan esa allaqachon tarki dunyo qilgan. Uning haqiqatlari albatta boshqa xilda bo'lar edi. Chunki uning ham o'z fikri bor bo'lgan. Afsuski, buni u o'zi bilan narigi dunyoga olib ketdi. Kelsam uyiga o'sha xotini bolasi bilan o'tirgan ekan, qanday unga aytishni bilmadim. Nima qilyapsan? Yo'qol chiqib ket. Elnoza. Yo'qol chiqib ket dedim. Ket bu yerdan. O'zingni bos. Ket dedim. Nima qilyapsan mana uyimda? Ket dedim. Yo'qol. Hozir militsiya chaqiraman. Shunday voqea bo'ldi, palon joyda turibdi. Ering shunday qildi. Sekin, sekin, sekin Elnoza. Ket. Sen orqangda yerim bilan qancha urishding? Elnoz, jonim, iltimos. Iltimos. Men sen oldinga keldim. Uyimgacha bostirib keladigan bo'ldingmi? Yo'qol dedim. Bas qil. Elnoz. Endi yering yo'q. Nima? Sen, men ikkisan jonim. Ha. Endi birga yashaymiz. Menga turmushga chiq. Men seni. Mani yerim. Men seni sevaman-ku. Chiqib ket uyimdan. Sen o'zingni bos. Ering. Ering. Ering endi yo'q. Nimalar deyapsan? Nimalar deyapsan? Qani mani erim? Eringni men o'ldirdim. Desam, menga qo'l ko'tarib ketdi boyaga ayol, men aytdim yo'q. Endi baribir sen hozir turmushdan chiqqaning bilan seni baribir boshqasi olmaydi, lekin men mana shuncha yil kutuvdim. Deb gapirsam. Nima? Qani erim? Qani erim deyapsan? Bo'ldi, bo'ldi, Elnoz. Bo'ldi, qani, aytdirmas, men o'zi boshladi, Elnoz. To'xta, to'xta. Shoshma. Bor, tashqarida, mashina ichida. Agar qutqarsang, qutqarib qol. Bo'lmasa o'lib ketadi, ha? Nima? Elnoz. Endi meniki bo'lasan. Uyga borishim bilan Melisa xonim keldi. Siz shunaqa voqea qilgan ekansiz, mana shunday bo'ldi. Kim o? Eshik ochiq. Kiraver. Voo. O'zlari-ku. Ishlarni o'zi kutib turgan edim. Kelinglar. İçki işler kıdırı bölümüden, Halik Kıbcamşit'men. Şunerli. E işte mi? Abrar Sadikipsiz bölgesi mi? Bu düşünmeyin. Siz Bahadır Şakirif ölümüde ayıplani yapsız. Önün ayalı Elnaz'da Şakirif'e yahut düşündüydü genekken siz. Şu doğru mu? Ha. Şundayın. Onu ben öldürgen ben. Uza asılda geç kaldım. On yıl aldın öldürüşüm gerekti bu iflasını. Afsus geç kaldım da. Hozir allaqachon qamoqdan chiqqan bo'lardim. Attang.
Nima go'shanda o'ldirmadim? Shu daqiqadan boshlab Abror Sodiqov, siz qamoqqa olindingiz. Marhamat qilib biz bilan yuring. Bo'ldi dedim. Bu narsadan 7-8 yildan beri, 10 yildan beri hali doimiylik bo'lib kelgan do'stim edi. Bu bilan bitta sinfda o'qiganmiz, olishimni ham bilgan. Puldonlik qilib ozgina o'ziga kibr qildi. Shuning uchun shunaqa issiqlik bo'lib qoldi. Oqibat 20 yilga mana ozodlikdan mahrum etildim. To'g'ri hozir qilganimdan afsusdaman. Hayotdan qada qolib ketayotganimdan. Endi bu qizim o'zi farzandi katta bo'ldi. Endi hozir qanday u insonlarga qanday qarayman bilmayman-u, lekin shu hayotdan qolib ketayotganimdan qattiq achinayapman. Bir insonning hayotiga nuqta qo'ygan ushbu mahbus endi pushaymonlar va afsuslar iskanjasida 20 yilini mana shu qamoqxonada o'tkazadi. Yarim umri to'liq qamoqda o'tadi. Yaxshi hayot, tinch oila, xullas shunga o'xshagan dunyo ne'matlaridan aslida o'zini o'zi mahrum qilganini endi anglab yetgani bilan vaqtni ortiga qaytarib bo'lmaydi. Yana bir odamni deb ayol beva qoldi, farzand esa yetim bo'ldi. Birgina jahl, birgina shu sevgi oxiri mana mashinasiga olib kelib qo'ydi. Afsusdaman desam, baribir yuragim aldagan bo'laman. Umrim o'tib ketayotgandan qattiq pushaymonman. Fikr qiling, sizning birgina xatoingiz onangizni qaritadi. Sizning birgina xatoingiz bir ayolni beva qiladi. Unutmang, sizni birgina xatoingiz tufayli norasida go'daklar yetim bo'ladi. Ular kechalari yig'lab, sizni qarg'ashidan oldin to'g'ri yo'lga qayting.